Assalomu alaykum. Bekorchi vaqtini ham bekor o'tkazmaydiganlarga. Siz to'g'ri manzildasiz. Xo'sh, bugun nimalar haqida gaplashamiz? Diktatorlar. Ular haqida aynan nimalarni bilasiz? Bu insonlar bir qarashda qudratli, shafqatsiz, ta'sir kuchi juda katta bo'lgan, o'zini hamma narsaning egasi deb biladigan shaxslar bo'lishadi. Qudrat va hukumat bo'lgan joyda esa katta pul ham bo'lish aniq. Ko'plab totalitar mamlakatlarning yetakchilari tashqi tomondan qaraganda kamtarona hayot kechiradilar. Aslida ular ham hukumat boshqaruvining imkoniyatlaridan juda ko'p foydalanishadi. Bizning bugungi videorolik taniqli diktatorlarning o'z mablag'larini nimalar uchun sarf etishi mavzusiga bag'ishlanadi. Tayyormisiz? U holda boshladik. Shimoliy Koreya yetakchisi Kim Chen In yetarlicha g'aroyib inson, ammo uning qiziqishlari bir qarashda unchalik noodatiy emas. Kim tanovul qilishni juda yaxshi ko'radi, ko'pchilik erkaklar kabi. Unga eng sara yeguliklar dunyoning turli burchaklaridan olib kelinadi. Go'sht mahsulotlari Daniyadan, qora ikra Erondan keltiriladi. Kim ichimliklarning ham ashaddiy ishqibozi. U iste'mol qiladigan viski hamda konyak diktatorga ba'zan o'rnab, ba'zan yuzlab butilkalarda keltirilar ekan. Aytishlarga qaraganda, uning otasi o'z vaqtida Hennessy uchun yiliga 650 ming dollar pul sarflagan. Bu pullarni qayerdan olgan deb o'ylaysiz? Kim Chen In ham aynan o'zini hurmat qilish va sevishni biladi. Uning 29 metrli ulkan yaxtasi qiymati 7 million dollarga teng. Hashamatli yaxta diktatorni Kim hordiq chiqarishni yaxshi ko'radigan tog' chang'i kurortiga olib boradi. Kurort bu vaqtda o'lka yetakchisi uchun butunlay yopiladi. Zoti oliylar esa faol hordiq turi bilan mashg'ul bo'ladi. Kurortning qurilish ishlari uchun o'z vaqtida 35 million dollar sarf etilgan ekan. Shu o'rinda Kim Chen Inga tegishli bo'lgan avtomobillar haqida ham tilga olib o'tmasak bo'lmaydi. Aytishlarga qaraganda, ularning soni 100 dan oshadi. Buning hayratlanarli joyi ham yo'q bizningcha. Zero ko'plab nashrlarda uning 3 yoshidayoq mashina hayday boshlagani aytiladi. Kim o'z mashinalari orasida Mercedes'ni ko'proq yaxshi ko'rarmish. Rasmiy marosim hamda uchrashuvlarga ham qo'riqchilar qurshovida aynan mana shu avtomobilda tashrif buyuradi. Mashhur kadrlar. Kim Chen Inning sevimli mashg'uloti mazali taomlarni paqqos tushirish bo'lsa, Brunei sultoni Hasan Al Bolkiyah o'z saroyida vaqtini juda chog' o'tkazadi. Bunday hashamat Kimning tushiga ham kirmagan. 200 ming kvadrat metrli maydon hududida 4 mingta o'rtacha kattalikdagi uy bor. Ularning barchasi sultonga tegishlidir. Uyda 1788 ta xona, 250 ta hammom, 5000 kishilik mehmonxona, 1.5 ming kishiga mo'ljallangan masjid, sultonning qimmatbaho mashinalari uchun mo'ljallangan garaj ham mavjud. Saroyga mehmon sifatida tashrif buyurgan insonlar bu yerdagi dabdabadan lol qolsa kerak. Misol uchun, saroy devorlarining birini Pablo Picasso ijod qilgan surat bezab turadi. Nurul Iymon deya nom olgan ushbu saroyning qurilish ishlari uchun 400 million dollar sarf etilgan bo'lib, hashamatli qasr katta ehtimol bilan Brunei sultoniga tegishli bo'lgan turar joylarning yagonasi emas. Saddam Husayn tarixdagi eng mashhur diktatorlardan biri hisoblanadi. U Iroqni 24 yil davomida 2006 yilga qadar, uni qatlga hukm qilgunlariga qadar idora etgan. Bu kabi mamlakatni 24 yil boshqarish davomida Saddam Husayn ham katta boylik to'plagan, hashamat ichida hayot kechirgan. Diktatorning eng kamida 10 ta yaxtasi bo'lgani ko'pchilikka ma'lum. Har bir yaxtada 20 tadan o'q o'tmaydigan oynalarga ega yotoqxona, vertolyot maydoni, oltin kranlar, teatr, suv osti kemasiga chiqish yo'li bo'lishi shart edi. Ta'kidlash joizki, yaxtada suv osti kemasi ham bo'lgan. Endi esa saroylar masalasiga kelsak, Saddam Husayn o'z hukmronlik yillari davomida 80 tadan ortiq qarorgoh sotib olgan. Arab nashrlarida esa ularning soni 2 karra ko'proq bo'lgan aytiladi. Bundan zarracha hayratga tushmasligingiz mumkin albatta. Saroylarning biri ostida yadroviy hujumga bardosh bera oladigan bunker ham bo'lgan. Oradan yillar o'tib, ushbu saroylarning bir qismi mehmonxonalarga, biri esa AQShning dunyodagi eng katta elchixonasiga aylantirilgan. Muammar Kaddafi dunyodagi va tarixdagi eng taniqli diktatorlardan yana biri. Diktator filmidagi bosh qahramon obrazi ham aynan Kaddafiga ishora qiladi.
Albatta, Kaddafi boyligining aniq miqdorini baholash juda qiyin. Sababi u hech qachon ochiq deklaratsiya e'lon qilmagan. Ammo taxminlarga ko'ra diktator boyligining miqdori 200 milliard dollardan ko'proq bo'lgan. Bu esa uni tarixdagi eng badavlat insonlardan biriga aylantiradi. Bu yerda gap allaqanday savdo maydoni yoki kosmosni zabt etish haqida emas, neft haqida bormoqda. Kaddafi 2011-yilda halok bo'lguniga qadar Liviyadagi barcha neftning yagona sohibi edi. Bu imkoniyatdan yetarlicha foydalangan ham. Uning qasri dizayni ustida italiyalik mutaxassislar ishlagan. Gilamlar Pier Carden, divanlar Barberiga tegishli bo'lib, saroyda qimmatbaho royallar, freskalar, buyuk rassomlarning suratlarini ham istalgancha topish mumkin edi. Oltinning miqdori esa son-sanoqsiz bo'lgan. Ko'p sonli divanlar orasida suv parisi shaklida ishlangan oltindan, Kalashnikov avtomati oltindan, barcha oshxona anjomlari oltindan edi. Kaddafiga tegishli bo'lgan 120 million dollarlik shaxsiy samolyot bortiga sof oltindan ishlangan jakuzi o'rnatilganiga nima deysiz? Oltin, kumush bezaklar masalasi o'z yo'liga. Kaddafining yana boshqa qiziqishlari ham bo'lgan. U o'ziga tansoqchi qizlarni yollagan. Ular hamisha poshnali poyabzal kiyishlari, zamonaviy kiyinishlari, soch turmaklari chiroyli va tartibli bo'lishi shart etib belgilangan. Ayrimlar bunga ayollarda xavfni oldindan seza bilish qobiliyati borligini sabab qilib ko'rsatgan. Aslida esa barchasi butunlay boshqacha ekan. Ma'lumotlarga ko'ra, tansoqchi ayollar jamoasiga faqatgina turmushga chiqmagan qizlar tanlab olingan. Ular Kaddafining o'g'illari uchun joriya vazifasini o'tashgan. Kaddafi o'z vaqtida bo'lg'usi Fransiya prezidenti Nikolya Sarkoziga homiylik qilgan, bu orqali g'arbning qo'llab-quvvatlashidan umidvor bo'lgan. Ammo g'arbning javobi kutilmagan tarzda bo'ldi. Buni hashamat yoki dabdaba deb aytish qanchalik to'g'ri bo'ladi? Bilmadigu, biroq hammaning ham Fransiya prezidentiga homiylik qilish uchun qurbi yetmasligi aniq. Nima dedingiz? Afrika mamlakatlari haddan tashqari nochor kun kechirsalar ham, ularning hukmdorlari yetarlicha badavlat bo'lishadi. Mana bu o'rinda Mobutu Sese Seko haqida so'z yuritishning mavridi keldi. U Kongo Demokratik Respublikasining sobiq hukmdori. Mobutu janoblari 1971-yilda mamlakatga Zaire degan nom bergan. O'lka 1997-yilgacha diktatorning o'limiga qadar shunday nom bilan mavjud bo'lgan. Hukmdor boshqa Afrika diktatorlari kabi qora ishlar, misol uchun kannibalizm, genotsid yoki qatl bilan shug'ullanmagan. Shug'ullangan bo'lsa ham ularni faol tarzda va namoyishkorona amalga oshirmagan. Biroq hashamat va boylik masalasida ko'pchilikni ortda qoldira olardi. Zaire tabiiy resurslarga to'lib toshgan yer edi. Ammo juda nochor mamlakat bo'lgan. Bu yerlardan xorijga ruh, kobalt, mis, olmoslar sotilgan. Mobutu savdo sotiq ortidan yiliga 120 million dollardan pul olib turgan. 1988-yilda ko'rsatkichlar 800 million dollargacha yetgan. Diktator o'zining shaxsiy xarajatlari uchun to'g'ridan-to'g'ri Zaire Milliy bankidan pul olgan. Har oyda bankdan bir nechta yuk mashinasi yo'lga chiqib, diktatorga bir necha million dollar naqd pulni tashigan. Bularning barchasi rasmiy jarayon edi. Pullar diktatorning hashamat ichida yashashini ta'minlab bergan. Qirg'oq bo'yidagi va qiymati 5 million dollarga teng bo'lgan hashamatli villa, Belgiyadagi 9 ta obyekt, jumladan ulkan qasr, Portugaliyadagi yirik yer maydoni, Parijdagi kvartira va xalqqa ma'lum bo'lmagan yana ko'plab ko'chmas mulk obyektlari Mobutuga tegishli edi. Aksariyat insonlar buni taxmin, safsata, bo'lmag'ur gap sifatida talqin qilishga intilsalar ham, ro'yxatimizga navbatdagi insonni qo'shmaslik mumkin emas. Vladimir Putin. Vladimir Putinning boshqaruv yillarini hisobga olsak, uni ham ma'lum ma'noda diktator deya ta'riflash o'rinli bo'ladi. Rossiya prezidenti rasman belgilangan maoshi yiliga bir necha million rublni tashkil qiladi. Prezident qarorgohi esa Novo Agaryovoda joylashgan. Ammo 2010-yilda Putin bosh vazir bo'lgan vaqtlarda uning Abramovich tomonidan homiylik qilingan 200 million dollarlik saroyi bor ekani haqidagi ma'lumotlar paydo bo'ldi. Qasr Qora dengizda joylashgan bo'lib, italyancha uslubda qurilgan. Yozgi teatr, vertolyot maydoni, shunchaki tasavvur qilish imkoni bo'lmagan yerosti bunkerlarga ega. Shuningdek, BBC filmida bir necha faktlar ham keltiriladi. Unga ko'ra, Roman Abramovich Putinga qiymati 37 million dollarlik Olimpiya yaxtasini taqdim etgan. Bularning barchasi ofshor kompaniyasi orqali amalga oshirilgan.
Mazkur filmda Putin Sovex neft kompaniyasining 4% aksiyasiga egalik qilishi, Gunvor energiya kompaniyasiga kiritilgan sarmoyalar haqida gap boradi. Putin boyligining aniq miqdorini aytish juda ham qiyin. Sababi u eng kamida bir necha 100 million dollarga teng bo'lishi mumkin-da. Diktatorlar ko'p hollarda o'z boyliklarini, o'zlari va shaxsiy hayotlari haqidagi ma'lumotlarni oddiy xalqdan yashirishga usta bo'lishadi. Shu sababli ularning boyligi haqidagi ma'lumotlar 100% aniq emas. Ayrimlari kamroq, yana ayrimlari esa ko'proq bo'lishi mumkin. Buni oddiy odamlar hech qachon bila olmasalar kerak. Bilasizki, mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlarining aksariyatida ham shunga o'xshash holatlar ko'p uchrab turadi. Ammo mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlari prezidentlarining ham aynan qancha boylikka ega ekanliklari hech kimga ma'lum emas. O'rta Osiyoniki ham aynan mana shunday. Bu kabi ma'lumotlar boshqalardan qattiq sir saqlanadi. Shunga qaramay, Qozog'istonning sobiq prezidenti Nursulton Nazarboyevning juda katta boylikka ega ekanligi haqidagi gaplar ko'pchilikning qulog'iga chalinib ulgurgan. Yaqindagina London shahrida asossiz boylik sifatida qayd etilgan hashamatli ko'chmas mulk Nursulton Nazarboyevning qizi Dariga Nazarboyeva va uning nabirasi Nurali Aliyevga tegishli ekani ma'lum bo'ldi. Ko'chmas mulkining qiymati 100 million dollardan oshiqroq bo'lib, u Niderlandiyaning Antil orollari, Panamadagi va Britaniyaning Anshilya hududidagi 3 ofshorga rasmiylashtirilgan. Shuningdek, Londonning Baker Street ko'chasida joylashgan Arthur Conan Doyle'ning mashhur qahramoni Sherlock Holmes'ning tasavvuridagi uyi bo'lgan ko'chmas mulk ham 2015-yilda Nazarboyevlar oilasiga tegishli bo'lgan. Mustaqil davlatlar hamdo'stligining boshqa mamlakatlarda ham bu kabi holatlar haddan tashqari ko'p. Ularni barmoq bilan sanab tugatib bo'lmaydi. Bu o'rinda birgina Gulnora Karimova nomida bo'lgan boyliklar u uylar ro'yxatini yodga olishning o'zi yetarli bo'ladi. U mamlakatni boshqargan diktator emas albatta. Biroq Karimova nomiga rasmiylashtirilgan son-sanoqsiz ko'chmas mulklarning qaysi pul evaziga kelib qolgani hech kim uchun sir bo'lmay qoldi. Yodingizda bo'lsa, bu haqida alohida videorolikda so'z yuritgan edik. Mavzu yuzasidan o'z fikrlaringizni izohlar orqali yozib qoldirish haqida unutmang. Keyingi uchrashuvlarga qadar omon bo'ling do'stlar. Barchangizga e'tibor uchun tashakkur.